Assalomu alaykum, chorva xavs ishqozlari. Sizlarga navbatdagi sigirimizni taqdim qilamiz. Sigirimiz 3-chi xorim bolasi, urg'ochi 23 ta 24 ta suti bor. 22 taga 22 taga garantiyaga olurasizlar. Sigir aybi yo'q, sog'lishlari yuvosh, bemalol kelib tekshirib, garantiyasi bilan ko'rib olib olurasizlar. Hop, narxini 22 milyon dolarımız geliştirip kıberemiz. Toshkent viloyati Qibrayda sigirimizi. Xudo xolisi mol garantali. Yaltırmaydigan çotki mol.